Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 14-chi yanvar haftaning yakshanba davomida o'quvchilarga Farg'ona viloyati Suvoy tumani Qarasa qishloq qo'shtepa qishloq. Bahromjon akamizni. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Afsus, siz yerga keldik. Bu yerda o'zlari katta kamar deydi. Katta audio deydi. Aha. Videonun başında ne kadar nasıl ayet koyalık? Videonun başında. Hazır etiliyip durgan nahlar. Şu etiliyip durgan nahlar için Uzbekistan boyla bir destekası var. Uzbekistan boyla bir destekası var. Ki etiliyip durgan nahlar da içi de Taşken ve Vadi boyla ornatı bir şeyin içi de. Vaha tamallarıya fakat destekası içi de. Hala biz telefon kapı düşünme uçuluk bu masalık için videonun başında etip koyalık yaptı. Hazır etiliyip durgan nahlar da içi de şu Uzbekistan boyla bir destekası bir yerimiz ornatı bir şey Taşken ve Vadi boyla. Hop, aka bizga kimga shu darvoza xizmatlari, temir eshik, kazirok, perilla, xullas, naves qanaqangi ishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishaveradi. Qo'limizdan kelgancha chiroyli tayyorlab beraveramiz. Bizning nomerimiz 77lik kodi bilan 266 11 11. Keyin Beeline nomerimiz ham bor, 91lik kodi bilan 284 00 94 raqamiga aloqaga chiqishaveradi. Aka bu birinchi bu darvozamiz reflonka darvoza deyiladi aka. Reflonkali stan bo'lgan mana. Ovozlariga ham e'tibor berishingiz mumkin. O'zi bir qavatli, lekin xudo xolasa 2 qavatli darvozaning xizmatini qiladi. Bu darvozamizning razmeri 3.5 ga 3.5, eni ham 3.5, bo'yi ham 3.5 metr. 1 kvadrat metr 700 ming so'mlik holat shu holati. 8 million 300 ming so'mga ovora o'rnatib beriladi. 8 million 300. Общий summasi shunaqa aka. Endi bu darvozamizni kvadratini 650 ming so'mdan tayyorlasa ham bo'ladi. 750 ming so'mligi ham bor. Materiali mana profili, rislarni qalin yupqaligiga qarab narxi o'zgaradi. Hozir bu 700 ming so'mligini profillari 1.5 lik, rislarimiz 1.3, 1.2 deyiladi. Shu 1.3 deydi, 1.2 chiqadi. Zamoklarimiz zubr zamok, taglari shivillar bo'ladi. Shunaqa aka. Endi o'lchab kelish dastlabki xizmatlar o'rnatib berish hammasi o'ylaydi. Shunaqa, shunaqa. Agar bo'lsa, kami bor. Ha, endi raz kvadrati kattaroq bo'lsa, razmerlar yo'lida qilib beriladi. Agar kichina bo'lgan o'xshab kichina bo'lsa, ja kami bo'lmaydi. Aka, to'g'risini aytish kerak. Darvozani iloji bo'lsa, nomini ham aytib ketsangiz. Ha, bu o'sha reflonka darvoza deyiladi. Qaytadi reshetka fason deyiladi. Biz o'zimiz bu taraflarda shu ikki arkali darvoza ham deyishadi. Bu darvozamiz o'sha haytek fasonga o'xshab ketadigan lazer darvozamizda lazeri yo'q aka. Razmeri yana 3 metr, bo'yi 270 lik holat. 1 kvadrat metr shu holati, hozir 900 ming so'mlik holat. Listlarimiz 1.8 lik bo'lgan, profillari 6 ga 4. Hammasining taglari shivillar qilib beriladi. Zamoklar hammasi joyiga. Bosh o'rnatilib turgan joyda qo'yiladi. Hammasi zubr zamok qo'yiladi. Har biriga yetib yotmaylik, hammasiga o'sha yaxshi zubr zamok qo'yiladi. Shunaqa. Hozir chekkasini e'tibor berib qo'yaylik. Hozir aka bu chekkasi buni endi o'rnatiladigan darvozalarda chekkasi narigi tarafda turibdi. Buniki chekkasi 8 ga 8 profil, tagi shivillar bo'ladi aka. Hammasida shivillar. Hammasini 400 ming so'mligi ham kvadratini, o'sha 1 millionligi ham tagi shivillar bo'ladi. Bu darvozamiz 900 ming so'mdan 1 kvadrat metr. Nechiga nechiga? 3 metr, bo'yi 270. 900. Ha, kvadrat 900 ming shunaqa aka. Bu darvozamiz nomi. Bu Samarqand fason deyiladi aka bu darvoza. Samarqand fason. Bu darvozamizni eni 3.5, bo'yi xo'p 290 shu holati 1 kvadrat metr 1 million 200 ming so'mdan 12 million so'mga o'zimiz shu uch ko'prik tumaniga tayyor bo'lgan darvoza aka. 2 qavatli hisoblanadi albatta. Navbatdagi bu darvozamiz lazerli stil darvoza deyiladi aka. Ha, bu joylarga nejavika qo'yilgan. Bu Buxoroga chiqib ketib turgan darvoza aka. Buxoroga ketib turgan darvozamiz. Buni ham razmeri yana 3.5 metr bo'lgan aka. Bo'yi 3 metr bo'ldi. Shu holatini 13 million so'mga ovora o'rnatib beriladi mana shu holatini. Buxoroga chiqib ketib turgan darvoza. Aka, bu darvozamizning stoykalari shivillar bo'lgan, aylanasi. Profillari 6 ga 4 1.5, listlarimiz 1.8, mana lazer joylari ham 1.8 bo'lgan aka. Ikkovi ham 1.8 lik listdan bo'lgan. Profillari 6 ga 4, mana bu joylarni nejavika qilib berganmiz. Demak, eng kichkina nomi sizda 1.8 ekanda. Yo, endi yuqalari ham bor, hozir yana qarab kelyapti. Ha. Bu darvozamiz o'sha kvadrat aka 1 million 200 ming so'mlik holat. 1 million 200 ming so'm. Kvadrati 1 million 200.
Neçəgə neçə oldu? Yeni 3.5 boyu 3 metr. 13 milyon somga Buxoroga borib o'rnatdi ekan darvoza. Shunaqa. Bu high-tech fason deyiladi aka. High-tech fason darvozamiz. High-tech fason. Yeni 3.5 metr bo'yi ham. Boyi 3.20 aka. Boyi 3.20. Bu darvozamiz ham shu 13 milyon somga yaqinroq bo'lgan bu Farg'onaga ketib turgan darvoza. Xo'p, listlari 1.8lik, orqalisi ham, oldilisi ham 1.8lik. Qalin listdan bo'ladi, lazerlari ham 1.8lik xullas. 1 kvadrati buni ham 1.2 million so'm. Hozir demak, bu darvozalarimiz hammasini egasi bor. Albattaki o'rnatiladigan zakaz darvozalar bo'ladi hammasi. Endi mana hozir zakaz bersa, hech kunda tayyor bo'ladi darvoza. Aka, darvoza hozir ob-havoni ham ko'rib turibsiz, o'sha zakazimiz ham bizchi ko'proq. O'shani hisob bilan 15 kun bilan 1 oy o'rtasiga bor-bormay bityapti. Shunaqa. Buni qanday bo'lyapti? Bizga endi zaklab berishadi. İmkoniyat boricha, masalan 50%ni deyilmaydi. 500 ming so'mmi? 1 milyon mu? İmkoniyat boricha berilsa, qolganini o'rnatganda berishaveradi. Ishonch, zaklab. Albatta, ha, shunaqa. Aka, bu darvozamiz o'sha Reflon kalisli darvoza 1.2lik listdan bo'lgan. 1.2lik listdan 1 kvadrat 700 ming so'm xolos. 700 ming. Ha, endi 3 metr bo'yi 3.10, adashmasam shunaqa 6.5 million so'm bo'lgan. 6.5 ga tayyor bo'lyapti. Tayyor bo'lgan. Juda bir chiroyli, bu ham o'ziga xos. Hali bir holatda chiqqan ko'pchilikka ma'qul keladi, hali ortiqcha bachkanali joyi yo'q. Oddiy skrom darvoza. Endi mana eshiklarni ko'pchilik o'ziga qulay qilish uchun menga chekasdan tayyorlab berdi, bo'ladi. Eshigida farqi yo'q, xolagan joyiga qo'yib beraveramiz. Xolasa o'rni, xolasa chatga. Eshiklarda holatini standartga o'xshatib qo'yib berish maqsadlari. Masalan, o'zgarmaydi-da narx. Shunaqa aka. Xolasangiz, yerga tomondan 100% joylashuvlarga bemalol. Aka, endi biziki bizga o'zimiz qilamiz. Mana uchta xonani ko'rdingiz, bu taraflardan bir ko'rsatib qo'ying. Endi hali birinchi qo'l hisobida aka bizniki. Mana bu darvozaga kreska sepilib turgan darvozalar, mana bu taraflarda ham o'sha Reflonga darvozalarimiz aka. Bu ham 1 kvadrat 700 ming so'mlik aka. 700 ming so'm. Hozir buni ham eni 360, bo'yi 330, adashmasam shunaqa. 8 million atrofida chiqadi. Bu ham shunaqa Reflonga darvoza aka. Reflonga. Bular juda bir hozir odamlarga ko'pchilikka ma'qul kelib turgan darvoza, o'zi rangi ham, o'zi ham kil rangida pulida farq qilmaydi. Xohlagan ranglarni sepib beraveramiz, aka. Endi kraskani asosan Devo. Devo kraska sepiladi. Ha, bunga ham e'tibor bering. Bu 5 kraska holat, aka. Toshkentga chiqib ketyapti turgan darvoza. Toshkentga juda bu ham chiroyli holatda chiqadi. Uzoqroqdan bitta ko'rsatib qo'ysangiz, ha, bu joylari 2 qavatli bo'lgan, aka. Orasida stiklovata bo'ladi. Bu 5 kraska holati, mana shu holat. Endi 330, bo'yi 370, tepasida ochilmaydigan joyi bor. Endi bu hozir o'sha pastki holati, 1 kvadrat metri mana shu holati 900 ming so'm. Mana bu joy. Bizda joylarda shamol ko'p bo'ladi-ku. Aha. Yengil darvozalarni bukib yuborish ehtimoli bor. Yo'q, ular xudo xolasa yaxshi xizmat qiladi. Aha. Albatta. Aloqaga chiqishaveradi, juda bir chiroyli mana bu joylari 2 qavatli. Ovozni ham mana qarang. Nima? Ovoz yo'q, xudo xolasa yaxshi xizmat qiladi. Bunisi pechat darvoza aka. Pechatlisli darvoza. Bular o'sha arzonroqlar, kvadrati 550 ming so'mlik. Hozir endi o'sha kraskaga tayyor bo'lyapti. Germetik, shpaglovka ishlari bor. Ko'pchilik qanaqa bo'ladi deb so'rashadi, shu qiziqadiganlar uchun bu ham. Bu tarafda ham ish jarayonlar bor, bir qator ko'rsatib qo'yik. Bunisi aka o'sha o'zimiz Beshariq tumaniga ketib turgan darvoza. Mana bu ish jarayoni aka. Ha, egalari ko'rib turgan bo'lishi ham mumkin. O'sha Beshariqlik aka bu darvozamiz. Ha, mana bu darvoza Andijon Shahrixonga ketyapti turgan darvoza aka. Mana bu Sirdaryoga chiqib ketadi aka bunisi. Bunisi Sirdaryoga, bunisi Jizzaxga ketyapti. Shunaqa albatta aka. Bunisi Jizzaxga, bunisi o'zimizni Qo'qon shahriga chiqib ketyapti turgan darvoza aka. Xudo xolasa behijolat aka aloqaga chiqishaveradi qo'limizdan kelgancha. O'zbekistonda xohlagan viloyatlardan. Ha, bor, hamma joyga bor. Shunaqa albatta. Shu 10 yildan beri darvozaning ichidamiz aka. Xudo xolasa qo'lidan kelgancha bor. Darvozadan tashqari yana nima ishlar qilamiz dedingiz? Kazirok, panjaralar, naves, xullas temir sohasi bo'lsa har qanaqa ishni aloqaga chiqishaveradi, qo'limizdan kelgancha qilib beramiz, xudo xolasa. Bemalol murojaat qilaveramiz. Aka, endi manzilimizni bir eslatib qo'yaylik, ko'pchilik top bizni juda oson bizniki. Bu taraf aka Qo'qondan kelib, bu taraf Bag'dodga ketish aka. Ha, biz Bag'dod Qo'shtepa degan qishloq, Uchko'prik tumani, Qo'shtepa degan qishlog'i. Telefon qilsa lokatsiyasini tashlab beraveramiz. Yonimizda o'sha metan zapravka bor, Kenagas metan. Yonimizda mana motorollar sotadi aka. Xullas topishga qulay. Bizim nomerimiz yana bir bor eslatib o'tamiz. 77lik kodi bilan 266 11 11
91'lik kodu bulan 284-0094 numarayı alakaya çıkışıyoruz. İnternet arkalı katalıklar taşıyabiliriz. Tellegelen çıralık tayarla beri öğrenci. Bağlısı katalıklar var. Katalıkla karar siz. Kapıla kadar oza izdi. Yurtma bir işiniz mümkün. Siz hafırda bu sayıda. Gönlünüzde gidin. Darvazalar tayarla bir öğrenci. Biz Bu da yine bayramlarla beraber.